Hammada shunaqa dugona bor. Voy, Zebo, qalisi yaxshimisan? Mani shunchalik sog'inib ketdim. Bulbul. Anu, dabdalasi chiqib ketgan. O'zimga ham beringlar. Hali bitta ham rasmga tushmadim. Rahmat kattakon. Voy, mana man oling. Xohlasangiz zakaz qilib yeyglar. Yo'q, menga yoqmaydi. Menga ham yoqmaydi. Ha, unda balo bormi, shirin ekan deb stories qo'yib bitta narsani tinch qo'ymaysanlar. Qizlar, sizlarga muzey olib keldim, tabiiy sharbatli yangi mahsulot. Malinali ko'kcha zo'r tetiklashtirar ekan a. Vau, manga apelsin. Odam o'zini plyaj yurgandek his qilar ekan a. Клубника banan mevali smuziga o'xshar ekan a. Hammanglarga alohida alohida olib keldim, mani muzeyimga tegmasliginglar uchun. Yetini qarab, shunaqa ham bo'ladimi? Qizlar, yangi mashina oldim. Voy, Zebo, Voy, Voy, tutfiligini. Qani tushdi, tushdi joningni. Aynan rasmga ol. Sanlarga man kerakmanmi, mashinami? Конечно, mashina. Давай, ol. Bagajni ham chiroyli qilib olib qo'ygin. Voy, muzey suvlarimi? Ha, sizlar uchun yashayapman, qaysi kimga yoqqani esimda qolgan. Mabodo keyin safar mashina olsang, sal kattarog'ini olgin, qizlar bilan sig'ishmay qolamiz. Ba, biz uchun yashayapsan, ko'rma. Bolaring, oh.